Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti farmatsevtika ishini tashkil qilish kafedrasi. Bugungi mavzumiz hisobot hujjatlarini rasmiylashtirish tartibi. Hisobotni tuzishga tayyorgarlik ko'rish, yillik va choraklik buxgalteriya hisobotlarini hamma O'zbekiston Respublikasidagi qonunga asosan huquqiy shaxs hisoblangan korxonalar mulkchilikning qaysi shakliga asoslanganligidan qat'iy nazar tegishli tashkilotlarga topshirilishi lozim. Chet el investitsiyalari korxonasidan tashqari hamma korxonalar choraklik hisobotlarini kelgusi choraklik hisobot oyining 25 kunidan yillik hisobotni esa keyingi hisobot yili 15 fevraldan kechiktirmay topshirishlari lozim. Chet el investitsiyalari bilan ishlaydigan korxonalar esa yillik hisobotni kelgusi hisobot yili 15 martdan kechiktirmay topshirishlari lozim. Yillik buxgalteriya hisobotiga 15-20 varaqdan ko'p bo'lmagan tushuntirish xati ilova qilinadi. Bu tushuntirish xatida korxona faoliyati so'nggi natijasiga ta'sir etgan asosiy omillar, korxona buxgalter yillik hisobot natijalari bo'yicha qarorlar va sof foyda taqsimlanishi, buxgalteriya hujjatlarini tekshirish haqida auditor xulosalar ko'rsatib o'tiladi. Agar yil boshiga boshlang'ich balans o'zgartirilgan bo'lsa, u holda tushuntirish xatidagi o'zgartirish sabablari ko'rsatib o'tiladi. Shuningdek, unda hisobot yillikdagidan boshqacha hisob siyosatini qo'llashga qaror qilingan bo'lsa, u haqida ham ma'lumot beriladi. Buxgalteriya hisoboti shakllarida hamma ko'rsatib o'tilgan ko'rsatkichlar aks ettiriladi. U eski bu modda to'ldirilmagan holda agar u korxonada tegishli aktivlar, passivlar, jarayonlar yuk bo'lmagan, ishlatilmagan bo'lsa, demak tegishli qatorga chizib qo'yiladi. Shakllar manzil qismi quyidagi tartibda to'ldiriladi. Rekvizit. Korxona. Korxona to'liq nomi, ya'ni ko'rsatilgan tasdiqlangan hujjat asosida. Uni kodi korxona va tashkilotlar umum ittifoq guruhlanishiga asosan ko'rsatiladi. Rekvizit, ya'ni tarmoq, tarmoq va uni kodi umum ittifoq xalq xo'jaligi tarmoqlar va guruhlanishiga ko'rsatiladi. Rekvizit davlat mulkchiligining boshqaruvchi tashkilot, bunda davlat yoki munitsipal korxona tarkibida kiruvchi tashkilot nomi va buxgalteriya hisoboti topshirilayotgan tashkilot ko'rsatiladi. Rekvizit nazorat summasi korxonalar tomonidan to'ldirilmaydi. Choraklik va yillik hisobotlarni tuzishda investorlar, kreditorlar, aksiyadorlar, soliq inspeksiyalari, ta'sischilar, banklar, boshqaruvchi korxona va davlat qiziqishini hisobga olishi, xalqaro standartlar va O'zbekiston Respublikasi Prezidentining amal qilinayotgan ko'rsatmalariga O'zbekiston Respublikasi demak 1996 yil O'zbekiston Respublikasida buxgalteriya hisob haqidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, Fuqarolik kodeksi, buxgalteriya hisob kitoblari, hisoblar va hisobotlar masalasiga tegishli ko'rsatmalar va prezident qonunlari talabiga javob berishiga e'tibor berish lozim. Korxona hamma ichki bo'limlari faoliyati hisobot shakllari ko'rsatkichlarida ko'rsatilishi lozim. Buxgalteriya hisobotini tuzishda hisob vaqti bo'lib, hisobot davri so'nggi kalendar kuni hisoblanadi. Yo'qotilayotgan, tarqatilayotgan davlat mulkchilik shaklini jamoa shakliga almashtirayotgan korxona yillik hisobotini amal qilayotgan usulda yil boshidan yo'qotish davrigacha bo'lgan davrda tuziladi. Yangi tuzilgan korxona hisobotda mablag' va ular manbalarini o'rnatilgan tartibda ular ro'yxatdan o'tgan oy 1 kundan hisobot yili 31 dekabrga 1 davrda tuziladi. Hisobot yili 1 oktyabrdan keyin tuzilgan korxona esa 31 dekabrgacha bo'lgan davrda hisobot tuzishdan ozod qilingan, ammo bu ko'rsatilgan tartib yo'qotilgan korxonalar asosida tuzilgan korxonalarga tegishli emas. Korxona balans moddalari aktiv va passivlar yaxshilab o'tkazilgan inventarizatsiyalarga asoslangan bo'lishi kerak. Bunda yillik hisobotni tegishli organlarga topshirguncha doimiy amalda ishlovchi inventarizatsiya komissiyasi inventarizatsiyada natijada boyliklar haqiqiy holati bilan buxgalteriya hisobi ma'lumotlarini farqini tartibga solish lozim. Hisobga olish jarayonida hujjatlarni rasmiylashtirish. Rasmiylashtirilgan hujjatlar muvofiq ravishda hisobga olinishning asosiy hisoblanadi. Hisobga olish jarayonida hisobning barcha turlarini tezkor va sifatli olib borish imkoniyatini beradigan ravishda
hujjatlashtirishni tashkil etish kerak. Bunda dorixonada hisobga olishni tashkil etishda birlamchi hujjatlar asos bo'lib xizmat qiladi. Hujjat bu xo'jalik jarayonini joyi va vaqtini aks ettiradigan belgilangan standartdagi blankadir. Dorixona tizimida hujjat yurituvchining asosiy shartlari: xo'jalik jarayoni amalga oshgan vaqtida rasmiylashtirilishi, majburiy rekvizitlari, ya'ni nomi, sanasi, hujjatlarning mohiyati va asosi, o'lchov birliklari, hujjatning to'g'ri rasmiylashtirilganligiga mas'ul xodimlarning lavozimi va imzolari, hujjatning kerakli nusxalari miqdori kiritiladi. Moliyaviy, moddiy mulkchilik, hisob kredit mazmundagi hujjatlarni muassasaning rahbari va bosh buxgalter imzolaydi. Moddiy boyliklarni qabul qilish yoki berish hujjatlarini esa qabul qilgan yoki berayotgan shaxslar imzolaydi. Hujjatlarda, ayniqsa bank va kassa hujjatlarida hech qanday o'zgarishlarga yo'l qo'yish mumkin emas. Sifatsiz rasmiylashtirilgan pul hujjatlari buzilgan degan yozuv bilan belgilanib, o'rniga yangi rasmiy rasmlashtiriladi. Buzilgan hujjatlar yo'qotilmaydi. Hujjatlar saqlanish muddatiga ko'ra vaqtincha saqlanadigan va doimiy hujjatlarga bo'linadi. Hujjatlar xronologik, ya'ni jarayon amalga oshgan sana yiliga asosan va funksional xronologik ketma-ketlik funksional mazmuniga ko'ra bank, kassa, mehnat va boshqa ravishda toifalanadi. Leksiyamiz shundan iborat edi. E'tiboringiz